sinfdosh, kursdosh va hamkasblar soni ko'p bo'lishi mumkin. Lekin ularning hammasi ham yaqin haqiqiy do'st bo'lavermaydi. Do'stingiz haqiqiy yoki yo'q qanday bilish mumkin? Quyida ushbu savollarga javob bermoqchiman. Qiziqish. Haqiqiy do'st sizning hayotingizda bo'layotgan voqea hodisalarga befarq bo'lmaydi. Yaxshi yomon kuningizda yoningizda bo'ladi. Boshingizga ish yoki dard tushganida sizni yolg'iz qoldirmaydi. Ishlaringiz qanday ketyapti, kayfiyatingiz qandayligiga qiziqadi va siz o'zingizni yomon his qilayotganingizda sizni yupatib, yechim topish uchun hech bo'lmaganda maslahat beradi. Agar do'stingiz sizga e'tibor qilmasa va befarq bo'lsa, demak, orangizdagi munosabatlar samimiy emas. Ishonch. Ishonch har qanday munosabatlarda muhim rol o'ynaydi. O'rtada ishonch yo'qoldimi, hech narsa avvalgidek bo'lmaydi. Siz siringizni ishonib aytgan inson uni jiddiy qabul qilmasdan boshqalarga yetkazdimi, unda bunday do'stning bordan yo'qi yaxshi. Manfaat kutmaslik. Yaqin do'st deb baho berishga oshiqmang. Unutmang, yoningizdagi insonlar shunchaki vaziyat taqozosi bilan vaqtinchalik bo'lishi. Ular bilan birgalikda vaqt o'tkazish yoqimli bo'lishi mumkin. Tanishlaringiz ko'p bo'lishi mumkin, lekin yillar sinovlar saralanib, manfaat kutmasdan hamisha siz bilan yelka-yelka bo'lgan insonlar haqiqiy do'stlar bo'ladi. Do'st achitib gapiradi. Turli vaziyatlarda yuzaga kelgan tushunmovchiliklarda oqni oq, qorani qora deb sizga yo'l ko'rsatuvchi insonlarni qadrlang. Ular sizga yaxshi ko'rinish uchungina qilgan ishi va qorlaganingizni ma'qullab turmaydi. Siz eshitishni xohlaysizmi, yo'qmi, haqiqatni yuzingizga aytadi. Ko'zingizga yaxshi ko'rinish uchun ikkiyuzlamachilik qilgan insonlardan uzoqroq yuring. Hurmat. Bir insonning ikkinchisiga bo'lgan hurmati siz uchun muhim kun va sanalarda namoyon bo'lishi mumkin. Siz muammolaringiz bilan bo'lishganda sovuqqonlik bilan tinglagan va e'tibor bermagan inson sizni hurmat qilmaydi. Qo'llab-quvvatlash. Do'sti uchun jonini fido qiladiganlari yo'q bo'lishi mumkin, lekin sizga yaxshi bo'lishi uchun borini ayamaydigan inson bo'lsa, uni qadrlashingiz kerak. Sizni mansabingiz yoki sizdan tegadigan foyda emas, inson sifatida hurmat qiladigan, hech narsa kutmaydigan inson bilan bir umrlik munosabatda bo'lish kerak. Unutmang, vaqtinchalik kayf safoga sherik bo'ladigan qo'shtirnoq ichida oshnalar juda ko'p. Haqiqiy va ishonchlilarni esa topish qiyin.